Alhamdulillah, boylik kelgandi xardan. O'zgarish mumkin ekan har qanday odam. Seni suymagan insonga talpinar yurak. Afsus, o'sha sevganingga boshqasi kerak. Do'stni do'st deyishga qo'rqamiz shon. Ishonib turganimiz aldaydi hamon. Rost deb bilganimiz aslida yolg'on. Jannatni unutib ketamiz jahannam tomon. Senga vaqt berib charchadi. Bugun qarzingni ber. Bo'lmasa, moling bilan bera olmasang, joning bilan olaman qarzing. Mayli baba. Sen sog' bo'l, sog'. To'xtagin baba. Uni bola quloqma asl ish qilib. O'zini tashlamoqchi. Qaqirayapsan, ha? Ey, o'zingda bo'l, o'zingda bo'l, ey bola, bo'ldi. Nima bo'lyapti? Kesan qana problemam bor. Gapir. Ya, kontragim bor. Oila boqishim kerak. Uylanish ham kerak aka. Hayotdan to'yib ketdim. Kambag'atlib qizini bermayapti odamni. Momo hamaning boshida bu. Bu dunyoda halol yo'l bilan pul topib bo'lmaydi. Harakatingni qil. Ha, sen yordam berasan. Ha, men yordam beraman. Yordam berindi. Qo'lingdan keladimi? Keladi. Bo'ri. Hal o'zingni bor. Gap besit, ey. Bo'ri, bo'rini ovlash kerak aka. Masazatinga menga senga o'xshagan bolalar kerak ekan. Sen o'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mavi, senga yetarli pul. Mavi, bizani vizitkamiz. Ertaga bog'lan, hammasi yaxshi bo'ladi ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisan? Orqang tozami? Hammasi joyida. Bizaga vazifa bormi? Borda. Mashinani bo'ldari tarqatib qo'yasan. Qattiqdanmi? Albatta. Bo'ldi, rahmat. Assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Ishga avval menga raqamingizni bergan edingiz. Aha, shunaqa. Ish bilan seni ta'minlayman deb. Men siz bilan aka ishlashga roziman. Nima ish bo'lsa qilaman aka. Bo'ldi aka, faqat dori tarqatishing kerak-da. Qanaqa dori tarqataman aka? Parastamolmi, sitramolmi? Yo'q, ukam boshqachangi dori. Ha, aka, men sizni tushundim. Menga ko'p pul kerak aka. Men hammasiga roziman. Bo'ldi, rozi bo'lsang aka, ertasi kuni bola kutib oladi. Ertasi yo'q bu yo'llar. Ertasi yo'q bu mahallani. Botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani. Ertasi yo'q bu yo'llar. Ertasi yo'q bu mahallani. Botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani. Ertasi yo'q bu yo'llar. Ertasi yo'q bu mahallani. Botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani. Kulrang bir xil xonadonlar, ichidagi bir xil bolajonlar. Qora yoki oqni tanlar, maktablarda bir xil fanlar. Bobur Botirovich. Shoncha kirdim. Bugun hamma to'da birlashadi. Tunar. Shift quloqiga yetib bormadimi? Bilmadim. Yo, ana o'zlari kelyapti. Men senlarga ishonib ish berdim. Senlar nima qilding? Ishonchimni oqlamadim. Ularga ishon
yengendik, işançımız zorla olmadı. Endi sizlerden ümitimiz kaldı. Mualli bey. Kutlar. Bolla. Kaç tutmaydası yok. Kol geçtik. Kozum açtım barış kere o kış ki ondan keyni seviş ki yudum yüzümüzdek suvudu çünkü sıh suvi yopul tolleş ki lekin alayım maksadım niyet kılgen diplomum kebe sebebi hazır nalıştım çünkü bu hamasi otkinci hayatta bu dünyosun oda her doyum